Ya, hormang ona. Assalomu alaykum. Ki bolam? Ona, charchamayapsizmi? Bolam charchamadingmi? Ko'chalar sovuq, sovqatmadingmi? Rahmat. Charchamay keldingmi? Qorning ham ochdir bolam. Rosa och qoldim. Hastalar juda sovuq. Ovqat suzib kelayin bolam. Mayli. Hozir senga issiq ovqat suzib kelaman bolam. Bolam, shu televizoringni ovqatingni sovimasdan ichib olgin. Ha, o'ziga ham suzmabsiz-da. Birgalashib yerdik-da ona. Sen ichib ol bolam, men dorilarimni ichib keyin ovqatlanaman. Bolam, uxlab qoldingmi? Uyam sovib ketibdi, pechkaga o'tin qalay. Ona. Ona. Onamni ham qiynab yubordi. Ishim ham hech yurishmayapti. Bola bo'lib onamga hali shu paytgacha hech narsa olib bermabdi. Onam kelguncha ovqat suzib kelib xursand qilaman hozir. Sen ichib ol bolam, men dorilarimni ichib keyin ovqatlanaman. Sen ichib ol bolam, men dorilarimni ichib keyin ovqatlanaman. Bolang uchun o'zingni o'tlarga urib, mehnat qilarkansan ming bukilib, joning bergan o'sha farzanding kun kelib onam demasa alam qilarkan.